Amerikalik olimlar global internet uzilishi mumkinligini ma'lum qildi. Assalomu alaykum azizlar, eng tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, hozirroq kanalimizga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ma'lum qilinishicha, kuchli quyosh bo'roni oxirgi marta 1859 va 1921 yilda sodir bo'lgan. Mutaxassislar bu kabi hodisa taxminan 1 asrda yuz berishini aytgan. Kaliforniya universiteti tadqiqoti Yerning magnit maydoni insonlarni zararlagan zarrachalardan tashkil topgan. Quyosh shamolidan himoya qilishi aytilgan. Ammo 80-100 yilda bu shamol quyosh bo'roniga aylanishi va global internetning uzilishiga olib kelishligi qayd etilgan. Shuningdek, bu bir necha oy davom etishligi ta'kidlangan. 2019 yilda quyosh tog'larining soni 116 tan tashkil etgan. Hozirgi kunda bu ko'rsatkich 210 dan 260 taga yetishi aytilmoqda. Manba: aniq.uz.